Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklar tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Endilikda alohida xizmatlari bo'lgan shaxslar pensiyasiga ustama haq to'lanadi. Vazirlar mahkamasining tegishli qaroriga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritiladi. Unga ko'ra, ixtisoslashgan tibbiy muassasalar shifokorlari va o'rta tibbiyot xodimlari shaharchalar, qishloqlar hamda ovullardagi maxsus ish staji asosida ularga imtiyozli pensiya tayinlash, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini tayinlashda o'gay ota yoki o'gay ona vafot etgan o'gay farzandini tarbiyalagani va boqqanini aniqlash tartibi, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi vafot etgan boquvchi pensiya hisoblab chiqarish uchun olinadigan o'rtacha oylik ish haqidan kelib chiqib hisoblash. O'zbekiston oldida alohida xizmatlari bo'lgan shaxslar pensiyasiga pensiyani hisoblash bazaviy miqdori 100%dan 150%gacha bo'lgan miqdorda ustama haq to'lash. Birinchi va ikkinchi guruh nogironlik pensiyasini tayinlangandan keyingi ishlangan vaqtni ish stajiga qo'shib hisoblash ko'zda tutilmoqda. Transportni raqamlashtirish jarayoniga endilikda Singapur texnologiyasi jalb qilinadi. O'zbekiston transport vaziri o'rinbosari Singapur transport vaziri o'rinbosari bilan muzokaralar o'tkazdi. Uchrashuvda tomonlar transport, logistika va tranzit sohalarida o'zaro manfaatli hamkorlik aloqalarini rivojlantirish masalalarini muhokama qildi. Transport sohasini raqamlashtirish jarayonlariga Singapur zamonaviy texnologiyalarini jalb qilish yuzasidan o'zaro fikr almashildi. O'zbekiston vakili Singapur tomoniga mamlakatda jamoat transporti sohasini rivojlantirish bo'yicha loyihalarni amalga oshirishni taklif etdi. Transport sohasida faoliyat yurituvchi o'zbekistonlik mutaxassislarni Singapurda qisqa muddatli o'quv kurslarida o'qitishni tashkil etish taklifi ilgari surildi. Soliq siyosatidagi asosiy o'zgarishlar e'lon qilindi. 2023 yil soliq siyosatini belgilashda bir qator o'zgartirishlar kiritish taklif qilinmoqda. Takliflar haqida O'zbekiston Respublikasi Moliya vaziri Timur Ishmetov ma'lum qildi. Unga ko'ra qo'shilgan qo'shimcha soliq stavkasi amaldagi 15%dan 12%gacha pasaytiriladi. Ishmetovning so'zlariga ko'ra, bu soliq siyosatidagi eng muhim o'zgarishdir. Tadbirkorlarga qo'shimcha yengilliklar yaratish uchun aylanmadan olinadigan soliqning amaldagi 14 faoliyat turi bo'yicha 4%dan 25%gacha belgilangan stavkalari unifikatsiya qilinib, yagona 4% etib belgilanmoqda. Bunda hudud va faoliyat turiga qarab 1%dan 3%gacha belgilangan pasaytirilgan stavkalar saqlanib qolinadi. Shuningdek, 2023 yil uchun belgilangan soliq siyosatida asosiy soliq stavkalari foyda solig'ining bazaviy stavkasi 15%, jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i 12%, yuridik shaxslarning mol-mulkiga solinadigan soliq stavkasi 1,5% miqdorida saqlanib qolmoqda. O'zbekistonda davolanish maqsadida eng ko'p qaysi davlat fuqarolari kelganligi ma'lum qilindi. Unga ko'ra 2022 yil 10 oyida 60316 nafar chet el fuqarolari davolanish maqsadida O'zbekistonga tashrif buyurgan. Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra 10 oyda davolanish maqsadida tashrif buyurgan chet el fuqarolari soni bo'yicha Tojikiston birinchi o'rinni egallagan, ya'ni 30547 kishi. Undan keyingi o'rinlarda mos ravishda 22692 kishi hamda 5952 kishi tashrif buyurgan Qozog'iston va Qirg'iziston davlatlari joy olgan. Qashqadaryoda homilador kelin o'zini osib qo'ygani aytilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Kasbi tumanida 23 yoshli ayol o'zini osib qo'yganligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Holat bo'yicha Qashqadaryo viloyati prokuraturasi xabar berdi. Biroq prokuratura ma'lumotlarida ayolning o'lim sabablari ochiqlanmagan. Qayd etilishicha, marhumaning o'lim sababiga aniqlik kiritish maqsadida tegishli ekspertizalar tayinlangan. Holat bo'yicha Kasbi tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Tekshiruvning borishi viloyat prokuraturasi tomonidan nazoratga olingan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan xabarlarga ko'ra, kelinchak o'z joniga qasd qilgan bo'lishi mumkin. Uning turmush o'rtog'i hozirda chet davlatiga ishlash uchun ketgani aytilmoqda. Qo'shimcha qilinishicha, vafot etgan kelinchak homilador bo'lgan. Niderlandiya qul savdosidagi rol uchun rasman uzr so'radi. Mamlakat o'tmishdagi qul savdosi uchun rasman uzr so'ragan Yevropadagi birinchi davlat bo'ldi. Bu haqda Niderlandiya bosh vaziri ma'lum qilgan. Uning so'zlariga ko'ra, asrlar davomidagi zulm va ekspluatatsiya bugungi kunda ham irqchilik, kamsitish shakllari, ijtimoiy tengsizlik ko'rinishida ta'sir ko'rsatishda davom etmoqda. Bu stereotiplarni buzish uchun biz ham o'tmish bilan ochiq yuzma-yuz bo'lishimiz kerak. To'g'ri, bugungi kunda yashayotgan
qilayotgan hech kim shaxsan qullik uchun aybdor emas. Lekin Golland davlati tarixda barcha ko'rinishdagi qul bo'lgan odamlar va ularning avlodlari boshiga tushgan dahshatli azoblar uchun javobgar bo'lgan deya ta'kidlagan bosh vazir. Vladimir Zelenskiy tinchlik formulasini amalga oshirish uchun sammit o'tkazishga chaqirdi. Uning fikricha, bunday sammit barcha xalqlarni global tinchlik g'oyasi atrofida birlashtirishga xizmat qilishi kerak. Urushlar barbod bo'lishi kerak va tinchlik g'alaba qozonishi kerak. Xuddi hozir Qatardagidek, jahon urushi emas, balki jahon chempionati bo'lishi lozim deyiladi Zelenskiyning murojaatida. Zelenskiy o'zining 10 bandlik tinchlik formulasini sentyabr oyida taqdim etgan edi. Uning mazmunida davlat chegaralarini buzganlik uchun jazo, shu jumladan sanksiyalar orqali davlatlarning o'z fuqarolari hayotini himoya qilish huquqi, xavfsizligini ta'minlash, shuningdek, Ukraina hududiy yaxlitligini tiklash haqida so'z borgan. Qirg'iziston prezidenti futbol bo'yicha jahon chempionatiga xususiy samolyotda parvoz qilgan uchun tanqidga uchradi. Prezident matbuot kotibi tanqidlarga javob berib, vaziyatga oydinlik kiritgan. Qirg'iziston ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra, Bishkekdan Dohaga uchish va qaytib kelish 50-60 ming dollarga tushgan bo'lishi mumkin. Tanqidlarga munosabat bildirar ekan prezident matbuot kotibi Facebook'dagi sahifasida bugungi kunda xususiy bortni lizingga olish jarayoni tugallanayotganligini ma'lum qilgan. Qirg'iziston tomoni xorijiy mamlakatlarga tashriflar uchun ixcham kichik delegatsiyalarga mo'ljallangan ushbu samolyotni sotib olishga qaror qilgan. Bungacha u orqali barcha parvozlar unga egalik qiluvchi kompaniya bilan kelishuv asosida bepul amalga oshirilgan. Qirg'iziston tomoni faqat aviatsiya yonilg'isi uchun xarajatlarni o'z zimmasiga oldi. Shu jumladan prezident Japarovning Qatar davlatiga bugungi ishchi tashrifi ham shunday tarzda amalga oshirildi deb yozgan prezident administratsiyasi rasmiy vakili. Bayden Nagasakiga tashrif buyuradigan ilk AQSh prezidentiga aylanishi mumkin. Yaponiya va AQSh hukumatlari prezident Joe Baydenning Nagasakiga tashrifini tashkillashtirish imkoniyatlarini o'rganmoqda. Bu Amerikaning amaldagi yetakchisi tomonidan 1945-yilda AQSh atom bombalarini tashlagan shaharga amalga oshirilgan birinchi tashrifiga aylanishi mumkin. Tashrif 2023-yil 19-21 may kunlari Hirosimada bo'lib o'tadigan sammitdan keyin amalga oshishi mumkin. Baydenga Yaponiya bosh vaziri hamrohlik qilishi kutilmoqda va tomonlar bu mavzuda muzokaralar olib bormoqda. Yakuniy qaror esa Nagasakining Amerika delegatsiyasi tashrif uchun tayyorligiga baho berilgandan keyin qabul qilinadi. Bu mahalliy aholining tashrif yuzasidan fikrlarga ham taalluqlidir, deyiladi xabarda. AQShda 49 dollarga olingan rasm mashhur rassomniki bo'lib chiqdi va u auksionda 158 ming dollarga sotildi. Bu haqda The Times xabar berdi. Ushbu asar eBay'dan oddigina uyni bezatish elementi sifatida sotib olingan edi. Keyinchalik xaridor tomonidan ijtimoiy tarmoqqa joylangan Naturmort suratiga ko'ra, foydalanuvchilar kartinani finlandiyalik rassomning shishadagi oq atirgullar asari deya tan olishgan. Auksion uyi mutaxassislari asar haqiqatan ham finlandiyalik modernist rassomga tegishli ekanligini va 1880-yillar oxirida chizilganligini tasdiqlagan. Qizig'i, xaridor ushbu rasmni uning muallifi yoki qiymati haqida hech qanday tasavvurga ega bo'lmagan holda sotib olgan. 100 yoshdan oshgan ramkaning o'zi 40 funt sterlingdan qimmatroq deya ta'kidlangan xabarda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.